Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklar axborot dasturi studiyada Munira Qurolbayeva. Yoshlarni kasb-hunarga yo'naltirish borasida bir qator ishlar amalga oshirilib kelmoqda. Mavzu haqida batafsil ushbu lavhamizda. Chekka hududlarda yashovchi yoshlarni kasb-hunarga bo'lgan qiziqishlaridan kelib chiqqan holda o'z hayot yo'llarini topishlari, o'zlari yoqtirgan hunarni egallashlari uchun hozir barcha sharoit mavjud. Hunarmand uyushmasi To'rtko'l tuman bo'limi tomonidan 1-sektor hududida joylashgan Sho'roxon ovul fuqarolar yig'inidagi temir daftarga kiritilgan oilalarning hunarmandchilikka qiziqishi bo'lgan farzandlari Hunarmand uyushmasi tuman bo'limi a'zosi metal, temir, darvoza va eshiklar ustasi Bahrom Seyitovga shogirdlikka biriktirildi. Yine bize Sho'roxon ovul fuqarolar yig'inida iş faoliyati olib boramiz. İş boshlaganimiz 3 yil deb o'ylayotirib, xudo xolasa. İşni boshlagan vaqtda oddiy o'zamiz qiziqish bilan birda eshik ishimizda boshlaganmiz. Hozir darvoza, eshik, panjaralarni ishlab xalqqa foydamiz deyib turibdi. Shu o'zamizda hozir 3 nafar shogirdimiz bor. Karantin davrida bo'sh yurmaslik uchun o'quvchilar ham, yosh bolalar ham kelib ish o'rganib turibdi. Qolaversa bundan keyin ham o'rganish xohishi, istagi bo'lsa bo'lsa kelib bemalol o'rganishlari mumkin. Hammasi ham kasblar bir eshikman 40 hunar ham oz deganlandi. Hamma ham xalqqa yurtga foydasi deb yuridi. Hunar o'rgansa hech qachon kam bo'lmaydi. Hunarmand yoshlarni O'zbekiston Respublikasi prezidentining tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash va himoya qilish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni bilan tanishtirish, yurtboshimiz boshchiligida ehtiyojmand oilalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha ilgari surayotgan tashabbuslari hamda ularning amaldagi bajarilishi yuzasidan tuman Hunarmand uyushmasi bo'limi boshlig'i Feruza Otajonova, tuman hokimligi matbuot kotibi Manzura Bekjonova, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'linmasi bosh mutaxassisi Ziyovuddin Ro'zimbetov hamda O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining tumandagi qabulxonasi mutaxassisi Lutfulla Karimovlar tushuntirish va targ'ibot ishlarini olib bordilar. Yoshlar hunar egallab hayotda o'z o'rnini topib, oilalarining moddiy ta'minotiga ozgina hissa qo'shishi bu ko'zlangan maqsad. Zero mehnatga munosabatni qaror toptirish yosh avlod tarbiyasining asosi hisoblanadi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida obodonlashtirish ishlari jadallik bilan davom etmoqda. To'rtko'l tumanidagi 1991-yilgacha qurilgan 63 ta ko'p qavatli uylarda yashovchi fuqarolarning yashash sharoitini yaxshilash, uy atroflarini obodonlashtirish maqsadida 2017-2021-yillarga mo'ljallangan dastur ishlab chiqilgan va hozirgi kunda ushbu dastur doirasida 44 ta ko'p qavatli uylarning tom qismi ta'mirlandi, 40 ta bolalar maydonchasi qurildi, 24 ta hojatxona yangidan qurilib, 3 ta quvur tizimlari mukammal ta'mirlandi. Ko'p qavatli uylarda istiqomat qiluvchi fuqarolarning davlat tomonidan ta'mirlangan, qolaversa yangidan qurilgan umumiy foydalanuvdagi mulklarni asrab-avaylashda ulardan uzoq muddatda foydalanishlari uchun majburiy badal joriy qilingan. O'zbekiston Respublikasi Qonunchilik palatasi tomonidan 2019-yil 6-avgustda ko'p qavatli uylarni boshqarish to'g'risida yangi qonun nizomi qabul qilindi. Ushbu qonun nimaga yangi qabul qilindi? Sababi, masalan, keyingi vaqtlarda shirkatlar tomonidan suskashlikka yo'l qo'yilyapti, ishlarda kamchiliklar bo'lyapti. Endi hayotning o'zi ko'rsatib turibdiki, shirkatlarning ish faoliyatidan fuqarolar unchalik ham rozi emas. Ya talab darajasiga javob bermayotir. Shuning uchun hozir ko'p kvartiralar uylarni boshqarish yuridik, jismoniy shaxslar hamda shirkatlar zimmasiga olishi ko'rsatilgan. Ushbu qonunning 30-chi moddasida umumiy mulkni saqlash tartibi ko'rsatilgan. Qanday saqlash? Umumiy mulkka nima kiradi? Umumiy mulkka ko'p qavatli uylarda yashaydigan fuqarolarning umumiy foydalanuvda turadigan joyi nimalari? Foydalanadigan yerlari, masalan, zinapoyalar, yerto'lalar, tom qismi, umumiy maydon, bolalar maydonchasi, shuna foydalanadigan yerlar kiradi. Ushbu hozirgi vaqtda davlatimizdan tomonidan katta mablag' ajratilib, obodonlashtirish ishlari olib borilyapti. 2021-yilda tamom bo'ladi bu dastur. Shunga ko'ra shu ishlangan maqsadli sarflangan mablag'lardan ishlatilgan mablag'lardan hozir qurilgan bolalar maydonchasi, tom qismlari, fasadlar, boshqa
temirleşlerini saklaş için fukaralardan mecburi bedel tüleş 30. maddesinde gösterilen şu kanunun. Onu şimdi tertipte gösterilen ki umumi faydalanılan mülkünü fukaralar üst zimmesine alışlar şartta gösterilen. Ve mecburi bedel tüleşler şartta gösterilen. Uşbu mecburi bedel miktarını Ücret Kommunal Hizmet Körsetiş Vezirliği tamamından Özbekistan'ın tasdiklenedi her yılda. Hazır günde fukaralardan iltimas kılardım. Şu mablağ hem her üzlerinin faydalanıp durgan caylarına, üzlerinin mülklerine sarflanadı. Bundan hiç kendi devlet ya nalog ya başkanıma alınmaydı. Hem de bu munis programı girgen. Her bir fukaranın üzüge kısa varak açılgen. Ve bu kompüterleştirilgen. Avtomatik tarzda mesela kompüterde sistematik her bir ayda malumat gelip düşerdi, tölengen, tölenmegen karzdarlık kendi ketepti. Uşbu karzdarlık ne yüzü vakti tölep varsa, mesela yıl akırı kaçı, kança bu ciddi, ondan yüzü vakti tölegen makul. Bundan taşkara hazır, mesela devlet idaralarına şunu da görsetme belirgen, karzdarlık doğrusu malumat nümeden hem alınır, şirketlerden hem. Eğer al sattı, kılınsa başka kılınsa. Şu karzdarlık malumatı gerek bu kadar. Şundan fukaralarına iltimas kılardım ki, öz vaxtta emeli kaçırsalar, ertege kıynalıp kalmaz edilir. Hem de özde tinçli bulgun mülkünü saklap kalan edilir. Tozup gitmedi, faydalanış müddeti uzağa çözüledi. Bu berip durulgan devletimizden tamamen berip durulgan bir mertelik yardım, hazırki temirleş işleri. Kuz qish mavsumida aholiga yengillik yaratish, ayniqsa hozirgi pandemiya sharoitida juda muhim. Aholi turar joylari, ijtimoiy soha obyektlari, iqtisodiyot tarmoqlarini mavsumda barqaror ishlashga tayyorlash kunning dolzarb masalasi hisoblanadi. Mavsum oldidan respublika maxsus ishchi guruhining Turkiyo tumanidagi o'rganish ishlari mobaynida bir qator kamchiliklar aniqlangan. Ularning aksar qismi ko'p qavatli aholi turar joylari bilan bog'liq. Belgilanmagan maxsus maishiy chiqindi tashlash o'rniga emas, balki yon atrofga axlat tashlash, begona o'tlarning keng maydonni egallagani, umumiy hojatxonalarning ahvoli darhaqiqat ko'ngilni xira qiladi. Mavjud kamchiliklarni qisqa fursatlarda bartaraf etish yuzasidan mas'ul xodimlar ishga kirishgan biz. Toshkent, Mustaqillik, Yangiobod mahalla fuqarolar yig'inlaridagi obodonlashtirish ishlari bilan yaqindan tanishdik. To'rtko'l tuman hokimligi boshchiligida tuman obodonlashtirish boshqarmasi hamda toza hudud davlat unitar korxonasi hamkorligida yuqorida nomi keltirilgan mahallalarda keng ko'lamli ishlar olib borildi. Bu jarayonlarga 40 nafarga yaqin xodimlar hamda 7 ta texnika jalb etildi. Mustaqillik mahalla fuqarolar raisiman. Mahallamizda 3 ta ko'p qavatli joy bor. Shu 3 ta qavatli ko'p qavatli joy oldida mana shu yon tomonida axlatlarni belgilanmagan joyga tashlash holatlari kuzatildi. Kamchiliklar bo'yicha obodonlashtirish va toza hudud unitar jamoasi bilan birgalikda mahalla aholisi bilan birgalikda shu kamchiliklarni bartaraf etib obodonlashtirish ishlarini olib bormoqdamiz. Mana shu axlatlarni olib, xar cho'plarni, begona o'tlarni chopish ishlari olib bormoqda. Kommunal xizmatlar sifatini oshirish, aholini elektr energiyasi bilan o'ziksiz ta'minlash maqsadida ham ishlar yo'lga qo'yilgan. Yangiobod mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan transformatorni qayta ta'mirlash jarayoni ushbu fikrimizning yorqin dalilidir. Ushning bilan bir qatorda mazkur mahalladagi ta'mirtalab 3 ta ko'p qavatli uylar ta'mirlandi. 4 ta eski hojatxonalarning o'rniga yangilarining qurilish ishlari olib borilmoqda. 3 ta bolalar maydonchasi foydalanishga topshirildi. Qolaversa 1840 metr beton yo'lak yotqizildi. Ushbu ishlar Real Montaj qurilish mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan amalga oshirildi. Yangiobod mahallamizda 2020 yil ta'mirlash rejasiga kiritilgan To'rtko'l ko'chasida 15, 17, 19 ko'p qavatli uylarda ta'mirlash ishlari hamda ta'mirlash jarayonidan chiqarilgan chiqindilar, qurilish chiqindilari tozalanib, obodonlashtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Hamda xalq qabulxonasi tomonidan tanqidga olingan maishiy chiqindi saqlash joylaridagi chiqindilar ham tozalanib, obodonlashtirish boshqarmasi hamda tuman toza hudud korxonasi bilan birgalikda obodonlashtirish tozalik ishlari amalga oshirilmoqda.
Bu borada Navro'z mahalla fuqarolar yig'inida olib borilayotgan obodonlashtirish ishlarini ham aytib o'tish joiz. Mahallaning 100 kvadrat metr hududida 5 nafar obodonlashtirish boshqarmasi xodimlari va shu yerlik aholining faol ishtiroki bilan ozoda holatga keltirildi. Ko'p qavatli uylarning oldidagi yo'l yoqasidagi daraxt tanalari o'klandi. Podyezdlarning, zinapoyalarning holati ham ko'zdan kechirildi. Yoshlik mahalla fuqarolari yig'inidagi ko'p kvartirali uylar ham bu amaldagi jarayonlardan mustasno emas. Bugunga kelib ushbu mahallada 529 ta xonadonda 2889 nafar aholi istiqomat qiladi. Xonadonlarning 208 tasi esa mavjud 16 ta ko'p qavatli uylarga to'g'ri keladi. Bu yerda ham obodonlashtirish, ta'mirlash ishlari avj pallaga kirgan. Bitta ko'p qavatli uyda joriy ta'mirlash jarayonlari ketmoqda. 9 ta uyning 6 qismiga esa beton yo'lak yotqizilgan. 15 nafar obodonlashtirish boshqarmasining ishchi xodimlari esa mahallani begona xas-cho'plardan, maishiy chiqindilardan xoli qilish bilan band bo'lmoqdalar. Bir so'z bilan aytganda, obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla tamoyili doirasidagi ishlar avvalo ona tabiatni asrab avaylashga, qolaversa salomatligimizni saqlashga yo'g'rilgan. Sir emaski, ko'rkam, toza, ozoda, sarishta joyning fayzi o'zgacha va bu albatta ko'rgan ko'zni quvontiradi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali sog'lik va omonlikda uchrashguncha.